Shoebox. Showbox kinokompaniyasi taqdim etadi. Yungu Art mahsuloti. Rejissor Hyu Rayan Shima. Odamlar ajdarlar zamoni o'tib ketganini bilishadi. Biroq ajdarlar zamoni endi boshlandi. Har 500 yilda ilohiy xislatga ega bo'lgan qiz dunyoga keladi. U oddiy ilonni qudratli ajdarga aylantirishi mumkin. İzgulik ilonlarının sehirli kuchi olamni asrashga xizmat qiladi. Yomonlik ilonlari esa o'z sehrini dunyoni vayron qilishga sarflaydi. Bu ruhni uyg'onish vaqti yetib keldi. Olam taqdirini hal qilish fursati juda yaqin. Ajdarlar jangi. Endi bu sizni yeringiz emas. Ularni uyg'otib yubordingiz. Ay, tinchlaning. Hech kim tirik qolmaydi. Iblis uyg'ondi. Bu shahar halok bo'ladi. Iblis uyg'ondi. Tushunyapsizlarmi? Iblis uyg'ondi. Ethan Kendricks, CGNN, vaziyatni izohlab bera olasizmi? Hech qanday izoh yo'q. Agar muammo bo'lishini istamasangiz, tezda bu yerdan keting. Shunda o'zingizga yaxshi bo'ladi. Keting. Bu odatiy arxeologlar emasdi. Bunda bir gap bor. Bunaqa narsani avval ham ko'rganman. Izlar. Menga kim yordam bera oladi? Nima bu? Bu Jack aytib bergan qadimiy afsona. 15 yil avval Jack noyob buyumlar do'koni. Ethan. Ethan, senga kech nimaga tegma degandim-ku. Bilaman. O'g'lim juda qiziquvchan. Qiziquvchanlik zehnli odamlarga xos. Nimada to'xtadik? Ha, oilamizda avloddan avlodga o'tib keluvchi buyum dedingiz. So'nggi marta unga egalik qilgan odam afsuski, aminman, bu juda ham qimmatbaho narsa. Tushunyapsizmi? Juda ham qimmatbaho. 10 dollar. Bu eng baland narx. Yo'q, kamida 150 turadi. So'nggi narxi 100. U juda ham qadimiy mato, tushunyapsizmi? Juda ham qimmat turadi. Ethan, senga nima degandim? Nohotki 100 dollar qimmat deb hisoblasangiz. Ahvolingiz yaxshimi? Yuragim hozir o'tib ketadi. Tez yordam chaqirayman. Yo, kerak yo'q. Yevropa do'koniga borib, sotuvchiga ayting. Men yuborganimni aytsangiz, nima qilish kerakligini biladi. Sizga 1000 dollar beraman. Ethan. Ethan. Nima bo'ldi? Shu yerda qol. Tezda qaytaman.
Nihayet seni tapdım. Ha. Hazır gene. Ne meni gördün? Kutudan çıkan nur ne cano? Sen görgen nesi bu? İmugi'nin tengeleri. Yaralı gese samadan düşken nur edi. Samadan nur? İmugi? Otur. İmugi, Koreys afsonasidagi mahluk. U ajdarga aylana oladi. O'tgan zamonlarda yerda Imugi nomli ulkan ilonlar yashagan. Afsonaga ko'ra, yer uzra samoda yashashgan. 500 yilda bir marta bitta Imugi qahramonliklari uchun mukofotlangan. Bu samo ajdariga aylanish imkoniyati. Samo ajdari bo'lish uchun Imugi Jidju tuhfasiga sazovor bo'lishi kerak. Aynan mana shu tuhfa. Jidju kuchi Imugi'nin ajdarga aylanishiga imkon yaratadi. Biroq ilonlar orasida yomon ilon Buraki paydo bo'ldi. U Yuijuni o'g'irlashni niyat qildi. Onun izdoshlari qudratli kuchga ega bo'lishni istashdi. Biroq bu oqibatsiz qolishi mumkin emasdi. Koreya 1507-yil. Yuijuni yerga yashirishga qaror qilindi. Bu nima o'zi? Samodagilar qila olgan yagona ish eng yaxshi jangchilar, harim va ustoz uchun yerga yuborish bo'ldi. Ularning vazifasi Yuijuni Burakidan himoya qilish edi. Biroq zolim Buraki Yuijuni qayerdan qidirish kerakligini bilishini hisobga olishmadi. Nimalar deyapsiz? Diqqat bilan eshit. Janob, nima bo'ldi? U hushidan ketdi. Janob. Nihoyat fursat keldi. Sevgilim, hukmdorning xotini tug'yotib vafot etdi. Sevgilim. Janob, qizli bo'ldingiz. Yelkasiga qarang. Qizcha 20 yoshga to'lganda Yuijuni to'liq shakllanib bo'lgandi. U Imugini ajdarga aylantira olish kuchiga ega edi. Marhamat, o'tiring. Bemahalda nima sababdan bu yerga keldingiz? Janob, iltimos, meni tinglang. Qizingiz Imugiga qurbonlik uchun yaratilgan. Bu samolar xohishi. Nimalar deyapsiz? Qizim tug'layotganda xotinim olamdan o'tdi. Nega bo'lmag'ur gaplarni aytyapsiz? Ha? Qizingiz Yuijuni bilan tug'ildi. Yaxshi Imugi uchun zarur ne'mat. Zolim Buraki samo ustaga qarshi bormoqda va u bizni Imugiga tegishli narsani talab qilyapti. Axir bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Agar qora Imugi Yuijuga egalik qilsa, yer yuziga ulkan falokat yog'iladi. Janob, bu gapni qayerdan oldingiz? Nimalar deyapsiz? Qizingiz qizil ajdar belgisi bilan tug'ilgan. Qayerdan bilasiz? 20 yil ichida norin chiroyli qiz bo'ldi. Bu uchun esa haramni haqiqiy samo jangchisi etib tarbiyaladi. Biroq kutilmaganda bir kuni harim Norin sevib qoldi. Va Norin ham haramni sevishini tushunib yetdi.
Juda yaxshi. Tez orada meni ham yuta olasan. Buyuk ustoz. Harim. Juda kam vaqtimiz qoldi. Tez orada ular shu yerda bo'ladi. Ha, bilaman. Yur. Seni bittasi bilan tanishtiraman. Harim, mehribon imugiga ta'zim qil. Bu imugini samolar tanlagan. U yuyuji bilan birlashishi va samoga uchib ketishi zarur. Shu yo'l bilangina insonlar bu dunyoda omon qolishlari mumkin. Ustoz, xavotir olmang. Yuyuji, noring tanasida rivojlanmoqda. U 20-ga kirganida tayyor bo'ladi. Oxirgi paytda men g'alati tushlar ko'ryapman. Imkoniyatni qo'ldan bermaslik kerak. Ha. Bugundan boshlab uni o'zing bilan olib yur. Bu taqinchoq samoda yaratilgan. U ezgulik imugisining himoyachisiga atalgan. Seni ham xatardan asraydi, botam. Tez orada Yovuz Buraki butun qo'shinini yuyujuni olib yurgan qizni topish uchun qishloqqa hujum boshlash uchun yubordi. O'rtada qirg'in parod boshlandi. Bu nima? Tezroq, himoyaga! Tezroq, devorga chiqinglar! Bo'la qolinglar! To'plarni tayyorlang! U shu yerda! Qo'tot! Qo'toching! Kızını topinler. Shavqat nimaligini bilmaydigan askarlar uylarni yoqishdi va qishloqning barcha qizlarini asir olishdi. Ular
yelkasida ajdar belgisi bor qizni qidirishgandi. Faqat meni qizim emas. Sizlarga yelkasida belgisi bor qiz kerak, to'g'rimi? Uni qayerdaligini bilaman. Ha, bilaman. To'xtanglar. Meni uyimga kirishga qanday jur'at qildilaring? La'natlar. Ota. Ota. Otajon. Norin. Qayerdaman? Qo'rqma. Bu yer xavfsiz. Men yoningdaman. Otam. Otam. Afsusdaman, Norin. Norin. Senga bir narsani aytishim kerak. Quloq sol. Qoladan ish kelmaydigan ablaqlar. Ular qochib ketishdi. Yo'y juni topmasalaring, hammangizni o'ldiraman. Bu nima? Aynan o'sha shiddatli kunda Xarim samot qoidasini buzdi va Norin bilan qochib ketdi. Zolim g'azablangan Buraki uni shaxsan o'zi quvib borardi. Seni sevaman. Norin! Nima bo'ldi? Ular baxtsiz sevishganlar kabi xaloq bo'lishdi. Buraki esa sehrli ajdarga aylanish imkoniyatidan judo bo'ldi va endi u keyingi imkoniyatini kutyapti. Keyingi imkoniyat degani nima? U o'z xatosini tuzatish uchun qaytadi. Bu tumor endi seniki. Seni qanchalik uzoq kutdim. Boshqacha tasavvur qilmagandim. Bunga ishonish oson emasligini bilaman. Bilasanmi, yana bir narsaga ishonish qiyin. Men bo'chaman. O'sha 500 yil oldingi ustoz. Sen esa xarim, meni shogirdim. Bu seni yerdagi ikkinchi hayoting. Va Yuyi Juni himoya qilish uchun ikkinchi imkoning. Yodingda bo'lsin, u sening qismating. Sen Yuyi Juni topishing kerak. Xuddi avvalgidek, yelkasida ajdar belgisi bo'ladi. Ismi Sara. U 20 ga kirgan kuni sen uni buyuk g'orga olib borishing zarur. Qo'rqma. Sen bir o'zing emassan. Yodingda tursin, buyuk g'or. Ha. Kutilmagan holat bo'ldi, to'g'rimi? Go'shakni qo'y. Nima deding? Rahmat. Yaqqa deyl, meni hisobchiman. Menga ishon, bu juda muhim. Bu hech qanday terrorist yoki gaz portlashi emas. Yana o'sha gapmi? Bir qizni topish kerak. Qiz? Nimalar deyapsan o'zi? Menimcha uni bunga aloqasi bor. Kim u? Qiz?
ismi bor mu? Menimcha Sara. Yaxshi. Sara'nın familiyası nima? Bilmayman. Zor. Ajoyib muxbirsan-da. Aytmaganmidim, axir bu shaharda bir necha 10 minglab saralar bor. Haligi uning yelkasida belgisi bor. Yoshi 20 da, yo'q, hali 19 da. U shahardaligiga ishonaman. 19 yoshli qiz. Los Angelesda. Qo'yilman senga. Axir hozir uni yoshidagi hamma qizlarda bunaqa belgilar bor. Tushunyapsanmi? Yo, bu qiz tug'ilganda yelkasida ajdar belgisi bo'lgan. Doim qandaydir bo'lmag'ir narsalarni o'ylab topasan. Bugun tongda ushbu hududda g'ayritabiiy halokat sodir bo'ldi. Uni izohlab bera olmaysizmi? Marhamat. CGNNning muxbiri. Qanchalar kelishgan? Voqea joyiga yetib kelib, bir narsani aniqladik-ki, Seven Palm shahrida fojia sodir bo'ldi. Shuning uchun yangilik ko'rasanmi? Rost gapiryapman. Qurbon bo'lganlar soni ortib bormoqda. Ethan Kendricks, CGNN yangiliklari. Biz bilan bo'ling. Biz sizni doimo qiziqarli hodisalardan boxabar qilib boramiz. Hoy, senga nima bo'lyapti? Sara. Sara, salom. Linda. Janoblar. Yer yuzidagi eng qattiq narsa nima? Olmos. Mana bu halokat joyidan topilgan qoldiqlarning molekulyar strukturasi. Bunaqasini hali ko'rmaganmiz. Juda ham hayratlanarli. Uni tarkibi xuddi timsoq tangachasiga o'xshaydi. Organikmi? Menimcha ha. Yaxshi, hozir unga aytaman. Sara. Sara. Senga nima bo'ldi, Sara? Nima bo'lyapti? Sara, javob ber. Menga nimadir bo'ldi. Qo'rqib ketyapman. Bilaman, buni foydasi yo'q. Ammo ular meni himoya qilishlari mumkin. Sen shunchaki dam olishing kerak. Menga ishonmaysanmi? Aytyapman-ku, qandaydir qo'rqinchli holat bo'lyapti. Balki anovi g'alati reportaj senga ta'sir qilgandir. Menga qara, ki ozroq dam ol. Keyin esa biror joyga boramiz, bo'ptimi? Bo'ptimi? Ming yildan beri ko'chaga chiqqanimiz yo'q. Iltimos. Rahmat. Yaxshimi? Sara. Nima? Pivo ichsang sal o'zingga kelasan deb o'ylovdim. Kechirasan. Yordam bermoqchisan, biroq men bu kafetda emasman. Hech qisi yo'q, kechirim so'rama. Krisni kutaylik, u do'stini olib keladi. Sara. Sen u bilan tanishing kerak. Juda yaxshi yigit. Yomon bo'lib ketyapman. Yaxshi uyga ketaman. Aminmisan? Ha. Hammasi yaxshi. Senga qo'ng'iroq qilaman. Ve işte mamma
omad, Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Qalaysan, go'zalim. Hoy. Nega jinsan? Qoch yo'limdan. Qoch dedim. To'xta, shoshilma. Ha, u biz bilan bo'lmaydi. Qo'y yuboringlar. O'z vaqtida uxlashim kerak. Shuning uchun ham bu ishni olganman. Dam olishga. Marsaga robotlarni yuborsalaring ham mayli. Fillar kechasi bilan jim bo'ladi. Maqsus ki qandaydir qariya kelib, uch yigitni urdi va qochib ketdi, shundaymi? Ha, aynan shunday. Unga yashlab qaradingizmi? Ko'rinishi qanaqa edi? Old foot, qotmadan kelgan edi. Salom. Siz uch yigitni urib yiqitgan sara bo'lsangiz kerak-a? Bu kun mavzusi uchun. Marhamat. Bu yerda tergov ketyapti, tashqarida kutib turing, tushunarlimi? Sara. Iltimos. Xo'p, yaxshi. Tugatdim. Kechirasiz. Jeki, bu men, Ethan. Kechirasiz. Jekni qidirayotgandim. Drake. Do'konni egasini ismi shunaqa. Jek bu yerda yo'q. Tushunarli. Hoy. Sen Yujini qidirishing kerak emasmi? Nima? Tushunmadim. U qanaqa? Aylanami, shaffofmi? Jiddiymi? Birorini topdingmi? Harakat qilyapman. Qidirish doirasini 106 mingdan 270 ga tushirdim. Hammasini ismi Sara. 20 ga to'lyapti va hammasi Los Angelesda yashaydi. Mana shu ma'lumotlar bazasidan topildi. Bu nima? Nega kerakligini aytmading-ku? G'alati. Nima? Hech narsa. Bizda 270 dan tanlab olish imkoni bor. Hech narsa chiqmaydi, Jet. Yozishmalar byurosiga qo'ng'iroq qildim. Ular tug'ma belgi, hol yoki boshqa dog'larni ro'yxatga olmasa ekan. Qalaysiz? Zo'r narsaga duch keldim-da. O'zing bilasan. Ethan 10 yil oldin sen bir qariyadan g'alati afsonani eshitgan va endi shu narsa seni aqlingni olyapti. Sarani ortidan yurishni bas qil. Do'stam. Sara. Sara, bo'ldi yetar. Sara, Sara. Men hozirgina bitta Sarani ko'rdim. Tabriklayman. Balki senga medal berishar. Bizda 270 dan ortiq Sara bor. Tushunyapsanmi? Men Sara, 3 nafar baquvvat futbolchilarni ko'rinib ko'rsatdi. Nechi yoshda? Yoshimi taxminan 20larda. Nima ber? Surat menika, qaytarib berishni unutma. To'g'ri tushundimmi? 5 tonna filla ilon qanday yeganini ko'rdingmi? Yo'q. İlon 5'te filni yeganini ko'rdim. Bu boshqacha ilon edi. Juda ham katta ilon. Qanday tushuntirsam ekan? Juda ham katta og'zi bor edi. Qanday qilib filni tishlaganini, havoga otib yuborganini ham ko'rdim. Qasam ichamanki, fil uni og'zida yo'q bo'lib ketdi. Maxluq menga qaradi. Xuddi sobiq xotinim kabi. Tushunyapsizmi? Siz ko'rdingizmi hozir?
sen endi o'lasan. Qutqaruv xizmati, gapiring. Ablahlar! Salom. Kechirasiz. Dugonamni oldiga keldim. Sara Daniels. Kirish mumkin emas. Qabul tugadi. Bilaman, lekin hozir faqatgina oila a'zolari ko'rishi mumkin. Xonim, uni oilasi yo'q. Men uni eng yaqin odamiman. Bir marta ko'zim bilan ko'rsam bo'ladimi? Yordam bera olmayman. Qalay? Yaxshimi? Bilmadim. Kiritishmayapti. Balki uyiga borib narsalarini olib kelarmiz. Menga qara. Dam olishing kerak. Nima, sen o'sha odam aytgan ertakki ishonib o'tiribsanmi? Muris, bu ertakdan boshqacharoq narsa. Aslida nimaligini bilsang edi. Bu o'sha qariyaning bo'lmag'ir gaplariga etan. Nahotki tushunmayapsan. Bu hammasi ajdarlar va billur qalb haqidagi fikrlar. Shunday, lekin yo'q. Haqiqatni aytayapman. Ertagacha kutish mumkin emasmi? Agar uni o'rnida bo'lganingda kutish yoqimli bo'larmidi? Tushunaman. Ertalabgacha kutish mumkin-ku. Menga qara, yordam berishni istamasang jim o'tir. Seni qarayo. Bas qil. Nima? Nima bo'ldi senga, kichkintoy? Ha, mayli. Ke. Kris u kasalxonada. Bu yana nimasi? Bilmadim. Uyni devoriga og'ir bir narsa kelib urildi. Qochdik. Kimdir bormi? Hoy. Hoy. Iltimos, meni qo'yib yuboring. Iltimos qilaman. Ochinglar. Ochinglar, kimdir bormi o'zi? Hozir bir nima bo'ladi, ochinglar. Buni qara. Ko'ryapsanmi? Nima? Bu u. Ismi Sara Daniels. 546 Yefi ko'chasi. Tolgan sanasi. Xo'sh. Alo? Ha? Nima? Bu chinakam bomba-ku. Hozir. Qayerda? Yaqinlashma. Orqaga. Qimirlama. Tegimang, tegimang menga deyapman, iltimos. Ular meni o'ldirishadi. Menga yordam beringlar. Qayoqqa? Muxbirman. U men bilan. CGNN. Orqaga. Sara shu yerda yashaydigan qiz. Uni qachon ko'rdingiz? Kecha uni kasalxonaga olib ketishdi. Undan keyin ko'rmadim.
Qaysi kasalxona ekanligini bilasizmi? Tez yordamni aytishchi, Georg ota kasalxonasiga. Hoy, kimsan ota? Qani nari bor. Buyur. Nima? Men Georg ota kasalxonasiga ketyapman. Yangilikchi, biz tayyormiz. Ketishib kerak. Uzr. Nima? Jinni bo'ldingmi? Karyering bilan xayrlashing mumkin. Buning uchun bizni bo'shatishadi. Yangilik haqida unut. Ha, men jinni bo'ldim va uni qanday qutqarish haqida o'ylayapman. Yaxshi. Buning uchun ko'rasan hali. Doim senda bitta muammo bo'ladi. Bemorning oldiga keldim, Sara Daniels. U karantinda. Ko'rish taqiqlangan. Men qarang. Men jurnalistman. Hayolingizga ham keltirmang. Karantin televiziyaga dog' tushiradi. Xuddi infeksiya kabi. Tushunyapsizmi? Uni ko'rishim kerak. Bu hayot-mamot masalasi. Bu safar shu haqida gapiryapman. Karantin so'zining ma'nosini tushunasizmi? Tasavvur qilib ko'ringa. Ilon 2 tonnalik filni osmonga otib, keyin esa uni yeyapti. Janob Belafonte. Men Discovery kanalini yaxshi ko'raman. Bunaqa ilonni aslo ko'rmaganman. Yana bir eslab ko'ring. Ethan Kendricks, CGNN. Men shifokor Ostin, sizni muxlisingizman. Xo'sh, kasalxonamizdan sujetingizni topdingizmi? Rostini aytsam, ha. Sara Danielsni ko'rishim kerak. Bu yoqqa. U pastda, izolyatorda. Bemorni ko'rgani kelibdi. Yaxshi. U bilan yolg'iz gaplashmoqchi edim. Men Ethan Kendricks. CGNN. Qo'rqma, Sara. Bu haqda aytishni istamayapman. Ammo hozir o'sha katta ilon ortingizda turibdi. Qarang. Ana, derazaga qarang. Yechmanglar. Kasalxonaga qaytaringlar. Ey, xudoyim, yo'q. Yo'q, yo'q dedim. Menga hech kim ishonmayapti. Jinni deb o'ylashyapti. Ishon, qandaydir dahshatli voqea bo'ladi. Buni taxmin ham qilib bo'lmaydi. Sara. O'sha dahshat sodir bo'ldi. Nima? Quloq sol. Vaqtimiz kam qoldi. Bu maxluq seni qidiryapti. Nega aynan meni? Buni hozir tushuntirib bera olmayman. Biroq bu meni kamida senchalik xavotirga solyapti. Sarani bu yerdan olib ketish kerak. Ketdik. Zina orqali emas. Lift 10 tomonda. Yuguringlar. Bruce, o't oldi. Buncha uzoq qolib ketding. Bo'la qol. Bo'l, bos. Aytdim-ku, bu bomba. Sen bomba deganding, biroq avtobusni yutib yuboradi demagandingku. Demak, sen Sarasan. Kimdir menga nima bo'layotganini tushuntirib bera oladimi, yo'qmi?
gün olsa. Onu Jack'ın dokanda korgandım. Şimdi ham. Bruce, hayda. İşte yapman. Kanı bol, bol. Yuhicu. Yok, yok. Görmeyen bilen. Yok. Hoy, denk munga. O'zingni qahramon his qilyapsanmi? Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Xo'sh, endi nima deysan? Nima deysan? Sara, Bruce, ketdik. Uni bu yerdan olib ket. Jenner sen. Mana men sizlarga aytgan odam. Kasalxonadagi bemor Sara Daniels. U Silver Lake'da yashaydi. U hozir qayerda? Yo'qoldi. Uni oilasidan hech kim yo'q. Oxirgi kunlarda ishxonasiga ham bormagan. Hayronmiz, qayerda ekan? Uni topishimiz kerak. Qo'zg'alinglar. Otroks qo'shini. Yana vaqt keldi. Ish yoqmas tamballar. Rahmat sizga. Ana hammasi joydami? Ha, hammasi yaxshi. Shahardan chiqib keting, xo'pmi? Xavotir olmang. Unga qarang. Albatta. Bruce'ga nima bo'ladi? O'ylaymanki, o'zini eplaydi. Endi nima qilamiz? Bilmayman. Hozir hal qilamiz. Oldin o'zimga kelib olay. Nimani his qilayotganingni bilaman. Biroq bu taqdirimizni bir parchasi xolos. Bunaqa taqdirni istamagandim. Ha, men ham. Bilasanmi, men tushimda ko'rganman. Ko'proq hissiyotga o'xshaydi. Keyin esa seni ko'rsatuvingni ko'rdim va bu dahshatli maxluqlardan qo'rqa boshladim. Bilmadim. Bular haqiqat ekanligiga ishongim kelmaydi. Hech narsaga tushunmayapman. Xonimlar va janoblar, mudofa vaziri. Marhabat, o'tiringlar. Rasmiyatchilikni qo'ya turaylik, darhol ishga o'tamiz. Bu maxluq bizga katta talofat keltirdi. U haqida nima bilamiz? Kempel hozir tushuntiradi, janob. Ha, janob. Biz oxirgi marta bu voqea Ingeborg ota kasalxonasida sodir bo'lganini aniqladik. Bundan tashqari Seven Palms dam olish maskanida va yana shahar hayvonot bog'ida ham shunga o'xshash voqea sodir bo'lgan. Ko'rinishidan bu maxluq timsoq, biroq mutaxassislarimiz hali uni aniq nimaligini aniqlashmagan. Uni tezligi, bahaybatligi va tangachilardan aytish mumkinki, bu bizni planetamizga oid maxluq emas. Umuman olganda bu tarixiy maxluq yoki janob, agentlarimiz bir afsonaga oid ma'lumotni topishgan. Shuni tekshirib ko'rish kerak. Afsonami? Nima, meni maxluq haqidagi afsonaga ishonishimni istayapsizmi? Bilaman, vaqtlaring juda ham kam. Nahotki bo'lam, bundan ham tuzuqroq bahona topa olmasa. Axir gap harbiylarning shaharga kirishi haqida ketyapti. Biz ham savollarga javob topish ko'rinyapmiz, janob. Menimcha, bu maxluq bir narsani ko'zlagan, ya'ni kimnidir yoki nimanidir qidiryapti. Biz ham qidirishda davom etyapmiz. Tushunishga urinyapman. Va hech qanday ma'no ko'rmayapman. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Quloq sol. Bir professorning yoniga borishimiz mumkin. U ongosti fikrlar bo'yicha mutaxassis. Balki u sen hali tushunib yetmagan narsani aniqlashga yordam berar. Ongosti? Agar hammasini sababi men bo'lsam-chi? Sara, ishon, bunday emas. Professorga boraylik. Xo'p, urinib ko'ramiz. Axir nimadandir boshlash kerak-ku.
Hozircha kiyimlaringni almashtirsak yomon bo'lmasdi. Menimcha bu timsohga qiz kerak. Sababini aniqlaymiz, uni qidiramiz. Kechirasiz. Bu qizni nimadir qilish kerak. Tushundingizmi? Ha, janob. Uni topinglar. Men esa ilonni qidiraman. Demak, hamma bu yoqqa. Michael, ortimdan. Tezroq. Ketik, ketik. Tezroq, tezroq. Hamma o'z joyini egallasin. Joylaringizni egallang. Tezroq, tezroq. G'orga, g'orga. Hammasi yaxshi ketyapti. Sara, nafas olishingni nazorat qil. Chuqur nafas ol. Endi chiqar. Ongingni fikrlardan tozala. Tanangni bo'sh qo'y. Hislar yo'qoladi. Bu asr uzoqlashadi. Sen uxlayapsan. Endi chuqurroq o'yga tolishing zarur. Xotirangni ishga sol. Ayt. Nimalarni ko'ryapsan? Otamni ko'ryapman. Ota. Hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Yana davom etamiz, Sara. Yorug'likni ko'ryapsanmi? Ha. Ko'ryapman. Norin! Seni keyingi hayotimda kutaman. Sara. Qo'yil. Sara, qalaysan? Menga nima bo'ldi? Tinchlan. U shu yerda. Tezroq, yugurdik. Ethan.
Tezroq, Eytin, tezroq. Bruce, bu men Eytinman. Qayerlarda yuribsan? Seni kechadan beri qidiraman. Menga yordaming kerak. Shoshma, to'xta. Bizga vertolyot kerak. Eshityapsanmi? Bu oson bo'lmaydi. Bilaman. Urinib ko'raman. Yaxshi. Bo'pti, tushundim. Yana nima bo'ldi? Maxluq Silver Lake'da bo'lgan. U kvartalni yo'q qildi. Hozir janubga qarab harakatlanyapti. Jin ursin. Sara Daniels, nima bo'ldi? 4 guruhni yubordik. Ha, bu maxsus topshiriq. Eytin va Sara uchun vertolyot kerak. Yaxshi. Yaxshi. Sendan qarzdorman. Bilasam uni bu yerga olib kelish uchun qancha odam kelinganimni. Endi nima bo'ladi? Qayerga uchamiz? Xavfsiz joyga. Vertolyot yo'lni nargi tomonda, binoni 4-chi qavatida kutyapti. Ular meni hamma joydan topishadi. Vaqtdan yutamiz. Agar yerdan tepada harakat qilsalaring albatta. Rahmat. Studiyaga borishim kerak. Reportajni berishim zarur. Ehtiyot bo'linglar. Eytin, bir daqiqaga. Men hozir. Ma'ol. Kerak bo'ladi. Kerak emas. Hoy. Ol dedim. Sara'nın taqdirini o'zgartirishim kerak. Eytin. Eytin. Bu haqda o'ylama ham. O'z taqdiridan qochib qutula olmaydi. Ahmoqlik qilma. Uni buyuk g'orga olib bor. Bu gaplardan charchadim, Jack. O'zim eplayman. Bizga dunyoni dahshatli halokatdan qutqarish nasib qilgan. Hozir butun olam taqdiri seni qo'lingda. Qoqinadigan bo'lsang, hammasini qo'ldan berasan. Ehtimol Sarani ham. O'ylab ko'r. Ketdik. Tezroq. O'tir. Yo'q. Yugur, yugur. Bo'la qolinglar. Ketdik. Qayda? Uni olib ket. Tezroq. Biz Yuijuni qo'lga kiritishimiz zarur.
Bu imkoniyatni 500 yil kutdik. Ya'ni taqdirni o'zgartirishni. Buraki ajdarga aylanish uchun kutib yotgan mehrob yoniga olib kelishingiz zarur qizni. Ana shunda u samoga ko'tarilib ketadi. Topinglar, topinglar. Barcha bo'limlar Liberty binosiga. Barcha bo'limlar Liberty binosiga. Bizda vaziyat jiddiy. Kod 3 barcha bo'limlar markazga. Tezroq. Ko'tariling tezroq. Jenosan. Sara, sakrash kerak. Hech narsa chiqmaydi, sakrash kerak. Quvvat yetmayapti. Sakra. Qulayapmiz. Ovqat tutishda davom eting. Uni chalg'itish kerak. Raketalar tayyorlansin. O't oching. Vertolyotlarimizdan biri quladi. Barchaning diqqatiga ilon quladi. Uchinchi hujumni avj oldiringlar. Yana. Mahluqni quvib ketyapmiz. O't oching, o't! Ular juda ko'p.
Nihoyatda ko'p. Yo'qotib qo'ydim. Ko'rdim. Ular binaning ortiga yashirinib olgan. Ehtiyot bo'linglar. O't oching. Ularga chap berishga urininglar. Diqqat, yigitlar. Janursan, ular juda ko'p. Ko'cha bo'ylab hujumga o'tishdi. Havodagilarni yo'q qilishga urininglar. Ortidan qo'ying. O senga yopishib oldi, ehtiyot bo'l. Narakat. Qutuldim. Jinursan. Hammasiga shubhasi aybdor. Yuiju. Mana maxluq kimni qidiryapti. Maxluq qizni topmaguncha tinchlanmaydi. Aniqlanglar. Birinchi bo'linma, tezroq joyingizni egallang. Bo'la qolinglar. Diqqat, ikkinchi vaziyatni aniqlang. Men jangga kiryapman. Yaxshi. Yo'q, to'xtang. To'xtang. Tezroq qochinglar. Yura qol. Bu yoqqa. Binsky, Teller, Sara Daniel Liberty binosida aniqlandi. Yigirma kishi chap tomonga, yigirma kishi o'ngga. Jangga tayyorlaninglar. Buyruqsiz o't ochmang. Diqqat! Yo'limizda uchragan hamma narsaga qarshi o't och! O't oching! Ana ular. Daniels xonam. Tezroq mashinaga. Keyroq tushuntiraman. Tezroq. Ketdik. Tezroq. Oh.
otni chiqaryapman. Jangga kiringlar. Quturgan yigit o'n tomonda. Toza. Birinchi orqada. Chapga. Birinchi u orqangda. Ularni ko'rmayapman. Bu yoqqa. Yo'q, Frank. Nima bo'ldi? Jim bo'l. Nima? Hammasini to'g'rilashni birgina yo'li bor. Qanday yo'li? Yuizhu haqida bilamiz. Byuroda bunaqa ishlar bilan shug'ullanadiganlar bor. Xo'sh. Men bu mumkin emas, bu ahmoqlik. Axir sizlar faqibadan-ku. To'g'ri. Buyrug'im bor, boshqa yo'l yo'q. Tushunyapsanmi? Quloq soling. Uni o'ldirsangiz, bu mahluqlar yana qaytadi. Ha, lekin 500 yildan keyin. Ungacha esa. Yo'q. Ha, yaxshi. Menga qara. Seni uyidro ekanligini bilaman. Faqatgina sen buni qaytarilishini oldini olishing mumkin. Sen tirik qolishing kerak. Mana kalit. Bu yerdan ketinglar. Qolgandan xavotir olmanglar. Boringlar. Ulardan Meksikada ham yashirinib bo'lmaydi. Imugi meni har joyda kuzatadi. Unaqada hamma hayot yo'lda. Bu meni taqdirimmi? Bizni taqdir uchrashtirdi. Koreys donolari aytadi, tasodifiy uchrashuvlar mustahkam aloqaga sabab bo'ladi. Biz tug'ilganimizdayoq bog'langanmiz. Bu kutilmaganda bo'ldi. Men umrim davomida yolg'iz edim. Endi esa taqdir bizni birlashtiryapti. Kuchli bo'lishimiz kerak. Taqdirni o'zgartirish mumkin. Mana ko'rasan. Menga ishonasanmi? Nima bo'ldi? Meni tabriklashni istamaysanmi? Nima bilan? Bugun 20 ga to'ldim. Ular shu yerda. Tezroq. Sara! Sara! Ethan! Sara! Uni qurbonlik keltiriladigan joyga olib kelinglar. Tezroq! Yo, yo, keragi yo'q. Keragi yo'q, Ethan! Sara! Ovozini o'chiringlar. Endi esa. Vazifani bajarish vaqt keldi. Buraki, uyg'on. Buyuk Buraki, uyg'on.
Buyuk Buraki. Zafar, imkonni qo'ldan bermaymiz. Garchi o'zim Yuijun olishga majbur bo'lsam ham, bu safar qochib keta olmaysan. Kuning bitta, etar. Mehribon Imugi. Kaçışımız gerek. Yok. Bu buluş gerek. Ular 500 yıl meni kutuştu. Başka yol yok. Sana yok.
Sara. Sara. Sara, ko'zingni och. Sara. Sara. Ethan, xafa bo'lma. Men doim seni sevaman. Biz birga bo'lamiz. Bizga buyuk mukofot berilgandi. Hay, qariya.